Oldingi darsda aytib o'tganimdek, qatorlarni yoki ustunlarni qatorib qo'yish orqali ularni bosib chiqarib bo'lmaydi. Buni qilish uchun boshqa funksiyadan foydalanishimiz lozim. Va bu funksiya pechatit zagolovki, ya'ni sarlavhalarni bosib chiqarish deb nomlanadi. Lekin unga chertishdan oldin nimaga bu funksiya bizga kerakligini aniqlab olaylik. Kelinglar, g'arbiy, janubiy, sharqiy va shimoliy binolarda ishlovchilarning ro'yxatlarini alohida varaqlarda bosib chiqarmoqchimiz deylik. Buni qilish uchun sahifalarni bo'lish funksiyasidan foydalanamiz va kerakli joylardan mana bunday tarzda bo'lib chiqamiz. Shu yerda bitta yaxshi funksiyani aytib o'tib ketaman. Agar bir xil ishni qayta-qayta qilish kerak bo'lsa, F4 klavishidan foydalaning. Uni mana bunday tarzda bosganimizda shunchaki oxirgi qilgan ishimiz takrorlanadi. Oxirgi qilgan ishimiz sahifani bo'lish bo'lgani uchun F4 ni bosganimizda shu ish qaytalanadi. Bu sahifani bo'lish funksiyasining tezkor klavishi emas. Buni mana bu yacheykadagi yozuvning rangini o'zgartirib ko'rib ham bilib olishimiz mumkin. Endi biron bir yacheykani tanlab F4 ni bossam, oxirgi qilgan ishim rangni o'zgartirish bo'lgani uchun tanlagan yacheykamning rangi o'zgaryapti. Bu juda qulay funksiya bo'lib, boshqa Microsoft Office dasturlarida ham ishlaydi. Xo'p, endi oldindan namoyishni ko'rsak ham bo'ladi. Xo'sh, birinchi varaq joyida. Ikkinchisini ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda umumiy jadvalning sarlavhasi yo'q. Bu esa o'qishni va ma'lumotlarni ajratib olishni qiyinlashtiradi. Qolganlari ham shu tarzda. Xo'sh, endi buni qanday to'g'rilashni ko'ramiz. Birinchi oldindan namoyishdan chiqamiz va sarlavhani bosib chiqarish tugmasiga chertamiz. Sahifa sozlamalari nomli tanish dialog oyna ochiladi. Qator sarlavha sifatida har bitta sahifada chiqib turishi uchun skvozniy stroki maydonidagi mana bu tugmaga chertamiz va kerakli qatorni belgilaymiz. Endi yana qayta tugmaga chertamiz va funksiya faollashishi uchun OK tugmasiga chertamiz. Xo'p, oldindan namoyishga o'tsak ham bo'ladi. Bu birinchi sahifa, har doimgidek u joyida. Ikkinchi sahifa ham bu safar yaxshi turibdi. Uchinchi va keyingilari ham. Birinchi ustunni, birinchi qator kabi bosib chiqariladigan qilish uchun mana bunday qilish kerak. Bu safar skvozniy stolpsi maydonidagi tugmaga chertamiz va kerakli ustunni tanlaymiz. Tugmaga qayta chertib, funksiya faollashishi uchun OK tugmasiga chertamiz. Menimcha siz keyinchalik ham mana shunday vaziyatlarda jadvalni o'zgartirib, har bitta qismga alohida sarlavha yaratib yurmasdan, aynan hozirgi funksiyadan foydalanishni ma'qul ko'rasiz.